Tabriklayman. Shuncha yil kutganingiz. Makka bergan rost bo'lsin. Bugun yana bizada xushxabar: ayolimiz homilador bo'lib keldilar ЭКО amaliyotidan. Bular ko'p yo'llarni bosib o'tdilar, ya'ni bizacha Rossiya davlatida bir marta ЭКО amaliyoti o'tkazilgan, lekin natija bo'lmagan. Bizada bir ЭКО programmasi o'tkazildi, mana ikkinchi перенос amaliyotimizdan ayolimiz homilador bo'lib keldilar. Homilador.